Your Excellency, the Chairman of the Meeting, Distinguished Scholars, Hurmatli Assambleya Raisi, Muhtaram Olimlar, Xonimlar va Janoblar, Sizlarni O'zbekiston Madaniy Merosi Dunyo To'plamlarida loyihasi tomonidan tashkil etilgan 4-chi xalqaro onlayn konferensiyaning ochilish marosimida qutlash baxtiga noil bo'lganimdan mamnunman. Bugun biz O'zbekistondagi tarixiy meros, madaniyat, me'morchilik, san'at, epigrafiya, qo'lyozma va adabiyotni o'rganishning turli jihatlari bo'yicha akademik tadqiqotlarni kuzatib borish uchun ajoyib imkoniyatga egamiz. 9-15 asrlardagi sharq madaniyati va san'atini o'rganib, 20 asr olimlari turli xil terminologik belgilardan foydalanganlar. Xususan, men musulmon olami madaniyati va san'atiga nisbatan qo'llanilgan uyg'onish atamasini nazarda tutyapman. Yetakchi olimlar Yevropa uyg'onish davri va epistemik tomondan gullab yashnayotgan madaniyat tushunchalarini taqqoslash mumkin deb hisoblashgan. Musulmon dunyosi va Markaziy Osiyo yutuqlariga asoslanib, biz har qanday madaniy yutuqni uyg'onish deb bilamiz. Sharq Renessansi atamasi o'zbekistonlik mutaxassislar tomonidan 9-12 va 14-15 asrlarda Markaziy Osiyoda ma'naviy madaniyat yuksalish davrlarini tavsiflash uchun ishlatiladi. Renessans tarixini o'rganish, o'tmish tajribalardan saboq olish, ularning hozirgi va farovon kelajak uchun ahamiyatini o'rganishda muhim omil bo'ldi. Renessans atamasining ana shunday mazmun mohiyati prezident Janobi oliylari Shavkat Mirziyoyevning so'zlarida ham o'z aksini topdi. Uning jamiyatdagi ijtimoiy barqarorlik, muqaddas dinimiz himoyasi va pokligini ta'minlashga bag'ishlagan ma'ruzasi ham asosan shu mavzuga bag'ishlangandi. Ishonamanki, ushbu konferensiya Markaziy Osiyoning ijtimoiy va madaniy taraqqiyotga qo'shgan hissasining turli jihatlarini yoritib beradi. Bu zamonamiz muammolarini hal qilishga ilhomlantiradi. Konferensiya, shuningdek, ilmiy doiralarning e'tiborini Markaziy Osiyoga qaratib, ilmiy fikrni yanada rivojlantirish, xususiy tadqiqotlarni rag'batlantirishga diqqat qaratadi. IRSICA bu 56 davlatni qamrab olgan bo'lib, Birlashgan Millatlar Tashkilotidan keyin dunyodagi 2-chi yirik xalqaro tashkilot hisoblanadi. Shubhasiz, O'zbekiston o'nlab yillar davomida bizning dasturlarimizda faol hissa qo'shib kelayotgan Markaziy Osiyo mamlakatlari orasida asosiy a'zolardan biri hisoblanadi. IRSICA 40 yil oldin umumiy madaniyat va umumiy tarix turli qit'alarda odamlar o'rtasidagi munosabatlarni va mustahkamlashda muhim rol o'ynaydi degan prinsipial e'tirofga asoslangan edi. Shuning uchun biz diqqatimizni dunyoning turli geografik mintaqalarida islom sivilizatsiyasi, uning madaniy merosi, hunarmandchilik, san'at, qo'lyozma asarlarini o'rganish bo'yicha ilmiy loyihalar, nashrlar, kongresslar o'tkazishga qaratdik. IRSICA islom madaniyati va sivilizatsiyasini o'rganishga ixtisoslashgan xalqaro resurs markazi sifatida islomning tarixiy merosi haqidagi ilmiy bilimlarni modellashtirish bo'yicha ko'plab tadqiqotlar va loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Biz 2007-yilda Qozog'istonning Ostona shahrida Markaziy Osiyoda islom va sivilizatsiya tarixi bo'yicha 1-chi xalqaro konferensiyasini tashkil etdik. Keyin biz Manas universiteti bilan hamkorlikda Qirg'izistonning Bishkek shahrida 2012-yilda Markaziy Osiyoda islom va sivilizatsiya tarixi bo'yicha 2-chi xalqaro konferensiyasini tashkil etdik. Ushbu konferensiyalarning ilmiy ishlari va IRSICA'ning boshqa ma'ruzalari nashr etildi. 2011, 2017 va 2019 yillarda Ostona, Qozog'istonda, shuningdek 2015 va 2018 yillarda Qozonda, Tatariston, islom kartografiyasiga oid va boshqa masalalarga bag'ishlangan ko'plab ko'rgazmalar o'tkazilgan. Samarqand va Toshkentda 2019 yilda shunday tadbirlar tashkil etdik. Biz Markaziy Osiyoning islom xattotligi va san'atini rivojlantirishga qo'shgan hissasiga katta ahamiyat beramiz va kelajakda ushbu mavzularda O'zbekistonda ko'rgazmalar tashkil etishdan mamnun bo'lamiz. Ishonchim komilki, ushbu xalqaro konferensiya muvaffaqiyatli o'tadi va O'zbekistondagi islom tarixi va sivilizatsiyasi bo'yicha tadqiqotlar uchun yangi ufqlar ochadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Thank you for your attention.